Assalomu alaykum do'stlar, bugun sizlar bilan men Ikrom Xudoynazarov. Do'stlar, bugungi videorolikim, mana shu videorolikni olishimdan sabab Nasim Xolov. Do'stlar, hozir hamma biladi, Nasim Xolov YouTube'da qachon YouTube'ga kirmasa, kiring, Nasim Xolov chiqadi. Hamma blogger bo'lmaganlar ham Nasim Xolov haqida video chiqaryapti. Do'stlar, shu video chiqarayotganlar birontasi bilmaydi Nasim Xolov qayerda, nima qilyapti, oldin kim edi, birontasi bilmaydi ularni. Bilishi mumkin, Nasim Xolov taniydiganlar juda ham kam blogerlarni ichida. Abu Sahi tanishi mumkin, Jamshid aka tanishi mumkin, a boshqalar tanigan tanimagan chiqib olib Nasim Xolov qamaldimi, Nasim Xolov tirikmi deb, qanday tirik odamni Nasim Xolov o'ldimi deb videorolik chiqarib yotdi. Bu noto'g'ri bu. Nasim Xolov hozir hech kim bilmaydi-ku. Uni aqlash vabshe noto'g'ri ish. Bir tirik odamni o'ldimi, o'lmadimi deb gap qilish. Nasim Xolovni hamma ko'rdi, oxirgi videosini ko'rganda hamma ko'rgan, yaxshi edi. Aeroportda video syomka qilib YouTube'ga qo'ygan oxirgi videosi. Bundan 1-2-3 kun oldin Jamshid Ismatov ham shoshutib kanali ham video chiqardi. Nasim Xolovning akasi aytibdi, yaxshi ekan deb. Yaqinda chiqadi ekan deb. Lekin shunda ham hozir hech kim aniq ma'lumot bergan yo'q, hech kim bilmaydi aniq Nasim aka qayerda, nima qilyapti. Ko'plar aytayapti, Nasim Xolov PR qilyapti deb. Bitta savol do'stlar, Nasim Xolov nima uchun o'zini PR qilsin? Podpischikmi, prosmotrmi? Nasim Xolovda hammasi bor, podpischik ham unga yetarli, prosmotr ham yetarli, u PR qilib yotish shart emas. Do'stlar, так что kerak emas bilmagan narsalaringizga aralashib, har kim video chiqarib, Nasim Xolov o'ldimi, tirikmi deb. Kerak yo'q u gap. Nasim Xolov haqida unaqa yomon videolar chiqarmanglar, iltimos do'stlar. Nasim Xolovga zarar bo'lishi mumkin bu. Chiqaringlar video, aniq fakt bilan chiqaringlar. Nima kerak bir faktsiz videolar chiqarib, Nasim Xolov bunday bo'ldi, unday bo'ldi deb odamlarni shov-shov. Nasim Xolov haqida chiqqan videolarni ko'pini ko'ryapman do'stlar, kommentariyada har xil gaplar yozgan. Shu fohishalarni chiqarib nima qilardi, mana endi nima bo'ldi, tudda-suda deb fohishalar temasin edi. Mana endi nima bo'ldi ahvoli? Shunday bo'lardi o'zi, tuda-suda deb. Do'stlar, fohishalarni Nasim Xolov chiqardi. Shu bolani yuragida o'ti bor ekan, chiqardi. Lekin boshqa kim chiqardi shuni? Hech kimni duxi yetmadi shuni chiqarishga, shu mavzuni ko'tarishga. O'zimizni qizlar shu yerda shetib yursa yomon ish qilib, yaxshimi? Nasim Xolov shu mavzuni ko'tardi. Lekin hozir ko'tardi, lekin hozir nima bo'ldi hech kim bilmaydi. Lekin hammangiz yozyapsiz kommentariyaga, Nasim Xolov bunday bo'ldi, endi qamaladi. Nasim Xolov qamaladimi, qamaldi deb hamma har xil kommentariyalar yozib yotibdi. Nasim Xolovni hech kim bilmaydi, qamaldimi, qamalmadimi do'stlar. Videorolikimni do'stlar, mana shu bilan tugataman. Iltimos sizlardan shu Nasim Xolov haqida bo'lar bo'lmas videolarni chiqarmang. Bir narsani bilmasangiz, birovni hayotini har xil gap qilmang. Nasim Xolov haqida yomon videolar iltimos boshqa chiqmasin. Nasim Xolov akamiz xudo xolasa qayerda bo'lsa ham chiqadi. Xudo xolasa tez kunlarda YouTube'ga qaytadi deb umid qilamiz do'stlar. Do'stlar, kim kanalga obuna bo'lmagan bo'lsa, kanalga obuna bo'lib qo'yingizlar. Videolarimizga like bosishni unutmang. Kelgusi video roliklarda ko'rishguncha do'stlar, sog' omon bo'ling.